Hozir biza Dubai eng romantichniy shaharida ekanmiz. Suk Madina Jumeirah. Xo'p, bilmasam. Juda ham chiroyli joylar ekan. Juda ham. Juda chiroyli. А вот, а вот парус. А там вертолетная площадка там наверху. 40. Xullas, orqada parus dunyodagi yagona 7 yulduzli gостиница. O'rtoqlar, bu narsa mo'jiza. Dubayda eng zo'rlari bo'ladi. Hamma narsa eng degan qo'shimcha bilan qo'shib gapirish kerak bu yoqda, bo'lmasa bo'lmaydi.